Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Davlat tomonidan qo'yilgan Toshkent-Moskva, Toshkent-Sankt-Peterburg Qo'yliq vodiy petagidan yo'lga chiqib ketmoqda mana kuchli avtobuslarimiz. Mana vatandoshlarimiz xudo xolasa yo'lga ketyapti. Akalar, kimga ketish kerak bo'lsa, kuchli mana ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz mana. Vatandoshlarimiz hozir xudo xolasa yo'lga chiqib ketadi. Davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar mana kuchli. Avtobuslarimiz ideal holatda kuchli. Qo'yliq vodiy petagidan kuchli like bosinglar kuchli, podlista bo'linglar kuchli. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Rossiya, O'zbekiston nomerlari, WhatsApp, Telegram hammasi ishlaydi kuchli. Vatandoshlarimiz xudo xolasa yo'lga chiqib ketyapti mana kuchli. Qo'yliq vodiy petagidan Toshkent, Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg. Akukalar Toshkent, Krasnodar seshanba kunlari, juma kunlari ham bor. Novosibirsk akukalar. Toshkent, Moskva.